الوحي سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bugundan e'tiboran nihoyatda bir muhim bo'lgan mavzu haqida dars qilib boshlaymiz. Xo'p, bu mavzuki ko'pchilikni qiziqtirgan mavzu, bu jinlar haqidagi mavzu. Lekin mana bu mavzu haqida biz dars qilishdan maqsadimiz jinlar, ularning hayoti qanaqa ekan, ular qanaqa qilib yasharkan, bu mavzuni o'rganmoqchi emasmiz. Lekin hammamizga ma'lumki, mana jin insonga zarar beradi. Mana shularni zararidan qanaqa qilib qutulamiz? Mana shu narsalarni yo'lini o'rganmoqchimiz. نمضي وتبقى هنا أعمارنا. Mana shunda jinlardan bir ifrit jin, bir jinni ko'radi. Hali jin nima qiladi? O'tni, o't bilan Rasulullohni izlaydi. Ya'ni o't bilan quyiladi degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qancha unga qaraydigan bo'lsa, kullam iltafata Rasululloh ra'ahu faqallahu Jibril. Qancha Rasululloh maliga jin nima yo'q yoqqa qarasa, mana shu ifrit jiniga ko'zi tushdi. Rasulullohga shu o'tni tegizmoqchi bo'lganda, o'tni tegizmoqchi bo'lgan. Shunda Jibril aytganlarki, sizga ba'zi kalimalarni aytaymi degan. Agar shu kalimani aytadigan bo'lsangiz, mana shu jinni o'ti o'chib qoladi. O'ti o'chib qoladi, u yiqilib tushadi, u og'zi bilan yiqilib tushadi degan. Xo'p, yana bir narsa tug'iladi, jinlar qayerda yashaydi degan savol bor. Jinlar ular insonlardan xoli bo'lgan makonlarni afzal ko'rishadi. Masalan, sahrolar, xuddi shunaqa, masalan, ba'zilari jinlar hammasi ham emas, ba'zilari axlatxonalarga boradi. Axlat to'kiladigan joylarga borib yashaydi. Ba'zilari bo'lsa inson bilan birga yashaydi. Inson siz bilan birga yotadi, turadi. Shuning uchun dam solib, inson sekin tahorat bilan yotish kerak-da. أجمل أن تحيا عمرا غال وثمين بعطائك تسمو أيها. Unga uni ushlab olish uchun qattiq harakat qildi. Lekin u turdi, shunday sakrab devorning orqasiga o'tib ketdi. Men uni bir yiqilganligini eshitdim. Qaytib menga bundan keyin kelgan yo'q. Shayton sizlardan ko'ra juda ham qattiq, ya'ni sizlar qo'rqaninglardan ko'ra qattiqroq qo'rqadi. Qattiqroq qo'rqadi. Agar sizlarga duch kelib qolsa u, sizlar ulardan qo'rqmanglar, bo'lmasa qo'rqadigan bo'lsanglar ustinglarga chiqib oladi. Lekin unga qattiq turinglar, shunda u yo'qoladi, ketadi deb turib aytganlar. Amaruna amaluna. Ey Rasululloh, kohinlar ular bir narsani gapiradigan bo'lsa, biz shuni haq ekanligini topardik degan. Haqiqatda kohinlarning so'zi haq bo'lardi. Shunda Rasululloh aytganki, mana shu jin olib kelgan haq kalima bo'ladi. Shu bitta kalima bo'ladi. O'zini shu do'stini qulog'iga tashaydi deydi. Ya'ni kohinda shu baxshi folbinni qulog'iga tashaydi. Unga 100 ta yolg'on qo'shib tashaydi deb aytganda, mana 100 ta yolg'on qo'shib tashaydi degan. Manami marra bi bali wahyu su'al. Hafiz ibn Hajar rahimahulloh aytadilarki, agar sen shu oyatlar kursini o'qisang degan shayton, senga shayton yaqinlasha olmaydi, hatto tong otirguningacha deb turib aytgan. Law anna li umri mizanan mal mikyal. Tayqasul. Sehr yal bo'lsin, kohin bo'lsin, folbin bo'lsin, baxshi bo'lsin, xizmat qilmaydi. Hatto bu odam kofir bo'lish kerak. Yo, so'zida kofir bo'lish kerak. Yoki bo'lsa fe'lida kofir bo'lish kerak ular. Shunda qachon shu sehrgar odam Allohga juda ham qattiq osiy bo'ladigan bo'lsa, shayton yana ham unga yaqin bo'lib, yana ham itoatkor bo'ladi. Bir sehrgar kishi, mashhur kishi, u sehrini bajara olmardi. Shaytonlar unga kelmardi. Hattoki mana shu Qur'oni Karimda mushafdan o'ziga olib turib, bir etik, hariga oyoqlariga shuni kiyib olardi ekanda, qadamlariga kiyib olardi ekan, Qur'onni yirtib-yirtib shu oyoq kiyimlarini ichiga solib kiyib olarmidi. Shunaqa qilib kiyib hojatxonalarga shu bilan kirardi. Shu narsa bo'lganligi uchun shayton unga yaqinlashib, ya'ni kufrda, bu Qur'onni xorlashi kufr. Olmasang xorlasangiz, Qur'on ekanini shap etib otib yuborsangiz, Allohning kalomini nazar qilmasa kofir bo'lasiz masalan. Xuddi shuni aytayaptida. Shuning uchun ham shaytonlar unga kelib xizmat qilardi.
أسماؤنا نمضي وتبقى هنا أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا نمضي وتبقى هنا.